5 инструмент, битте чемодан ичида, нархи 180 доллар. Комплектда битте, 2-та, 3-та, 4-та батарейкасы бор, 2-та заряд устройствасы бор. Bu batareykalar hammasiga bir-biriga tushib ketaveradi. 5-uchli instrumentlar. Masalan, uchun perforator ishlatdinglar, batareyka tugadi, ikkinchi batareykani qo'yasizlar. 3-uchini, 4-uchini qo'yib ishlataverasizlar. Perforatorni bitta tekshiramiz sizlarga. Makitani original emas, originali 1.5-2000 dollar turadi agar bunaqa instrument oladigan bo'lsangiz. Gakevortiga e'tibor beramiz. Gakevortiga nasadga qo'ysanglar, kak shurpayort ham bo'ladi. Bu gakevort mashinalarni hammasini bemalol g'ildiraklarini ochib yopishga imkoni yetadi. Mana o'nga chapga. Menga eng yoqqan etim nima? Shurpayorti 13 patron metallikski udari ham bor ekan. Qaranglar mana. Voy. Manimcha bundan zo'r apparat bo'lmasa kerak, 180 dollarga. Bolgarkasi bor, gakevorti bor, shurpayort, perforator va sirkularga qo'chilib kelyapti. 5 ta instrument. Xo'p, bitta ishlatamiz. Sirkularkasini, misol uchun, ko'pchilik bilmasa kerak qanaqaligini. Ketdi 1 2 3. Qalich. 180 dollarga arziydimi yo'qmi? 5 ta instrument. Kometa fikrlarini qoldiraman. Bu yangi joyimiz. Bitta adresni tushuntirib o'tib ketaman. Mana mana bino. Agar sizlar Yujni vokzal tarafdan kelayotgan bo'lsangizlar, Sergeli mashina bozoriga tarafga qarab ketayotgan bo'lsangizlar, chap tarafingizda turadi mana mana binoda. Agar sizlar Sergeli mashina bozoridan kelayotgan bo'lsangizlar, Yujni vokzalga qarab o'ng qo'lingizda keladi. Chilonzordagi filiali ham ishlayapti. Bemalol o'tgan borsangizlar bo'ladi. Pastdagi nomerlarga telefon qiladigan bo'lsangizlar, lokatsiyani ham yozib qoldiraman.